assalomu alaykum hammanglarga xayrli kun bugungi juma ayyomi hammanlarga muborak bo'lsin mana shunaqa ulug' kunda sizlar bilan chiroyli efirni inshaalloh amalga oshiramiz Savolingiz bo'lsa bemalol berishingiz mumkin bugungi efirimiz ochiq savol javob asosida bo'ladi Hayotingizdagi muammolar turli xil masalalarda asosan erkak va ayol munosabatlariga bag'ishlanadi efirimiz um, kuni kecha ichkilik um, mavzusidagi efirimiz judayam shov um, shuvlarga sababchi bo'ldi desak ham bo'ladi hozir mana shu efirda <coughs> uh, uh, ichkilik sabablari va uni qanday qilib uh, tuzatish mumkin erkaklarda albatta uni uh, qanday qilib Uh, ichkilikdan erkakni voz um, kechishiga ayol kishini o'rni qanaqa bo'ladi mana shu haqida bo'ladi <coughs> demak boshladik uh, erkak ichishiga demak sabab ko'pincha ayol bo'ladi endi yuz uh, foiz emas to'qson to'qqiz foiz desak bo'ladi qolgan uh, masalan muammolar masalan bo'lishi mumkin erkakni hayotida falokat urush har xil qon um, to'kishlar qamoq e, hayoti bo'lishi mumkin yoki e, bir kasalliklari sabab erkak ichishi mumkin lekin ko'p holatda e, ichkilikni tashlashiga ham ichkilikdi boshlashiga ham ayol kishi ko'pincha sabab bo'ladi har doim emas lekin ko'p holatda e, nimaga chunki e, o'sha erkakni irodasiz qilib tarbiyalagan ham ayol bo'ladi shu erkakni jur'atsiz o'ziga ishonchi past qilib tarbiyalagan ham shu ayol bo'ladi e, erkakni e, duxi past jur'ati past e, o'zini fikri yo'q shaxs sifatida shakllanmasligiga ham kim sababchi bo'ladi ayol sababchi bo'ladi va hozirgi kunda bunaqa ayollar ko'payib ketyapti e, ko'p oilalarni ajrashib ketishiga ham qaynona sabab bo'lyapti qaynona qaynota mana shu ota onalar nimaga erkakni o'zini fikri yo'q o'sha qizni oldimi ona to'xtating manga uni sepi ham kerak emas manga uni sarpasi ham kerak emas deyolmayapti erkaklar erkaklar ham jur'atsiz um, irodasiz bo'lib ketyapti va buni natijasida nima qiladi erkak siqiladi va ichkilikka ruju qo'yadi e, ichkilik erkakka nima beradi nima deb o'ylaysizlar e, ichkilik erkakka erkinlik beradi miyasi qo'yib yuboradi biz yoshligimizdan e, masalan uch yoshgacha erkinroq bo'lamiz lekin bir yoshgacha bizani erkinligimizni ko'shimizni to'g'rlab qo'yishadi umuman olganda voy qarayapti uyat bo'ladi unaqa qilma qiluvlar voy uyat bo'ladi degan narsa sekin astalik bilan hayotimizdagi normalarni chegaralarni paydo bo'lishiga sabab bo'ladi va o'g'il bolalarda bu chegara qiz bolalarga qaraganda kattaroq qo'yiladi masalanqi qiz bola yig'lasa uncha ruxsat bor lekin o'g'il bola yig'lasa nima qilamiz o'g'il bola yig'lamaydi o'g'il bola yig'lab o'tirishini voy uyat bo'ladi o'g'il bola kuchli bo'ladi o'g'il bola bu oila boqish kerak o'g'il bola mas'uliyatli bo'lishi kerak akkuratni bo'lishi kerak qiz bolalarda ham bor lekin qiz bola yig'lab dardini kimgadir aytib chiqaradi lekin o'g'il bolalada tartib intizom qattiq qo'yilganligi sababli erkaklarda o'z emotsiyalarini hissiyotlarini ko'pincha chiqara olmaydi va buni natijasida aroq ichadi va aroq ichganda nima bo'ladi erkak miyasi qo'yib yuboradi va xohlagan gapini gapiradi e, uni hayotida nima bo'lmasa o'shani berishni şey boshlaydi kimdir pul sochadi kimdir jahlni sochadi kimdir e, ayollarga sevgi izhor qilishni boshlaydi e, yana qaysidir erkaklar bir bolalarga mehribon bo'lib qoladi bolalar ham aytadi voy dadam ichib kelsa qani dedi deydi chunki обычный odatdagi hayotda juda judayam ota qattiqqo'l bo'ladi bolalarga ham xotiniga ham kun bermaydi va buni natijasida afsuski butun oila erni ichishini kutishga ham to'g'ri keladi shu uchun erkaklarga erkinlik berish kerak birinchi bosim sababli erkak ichadi ishxonadagi bosim oiladagi bosim agar oilada kelsa erkak ishdan o'zi charchab energiyasi nol bo'lib keldi va uyda qayn kelin mash mashmashalar yo'qchilik pul yetmasligi muammolari erkakni battar energiyasini tushiradi shuning uchun erkak oilada ham erkinlik miyasi qo'yib yubormagandan keyin nima qiladi ko'chaga intiladi va og'aynilari bilan ichishga ruju qo'yadi oilada man ayolni ayblamoqchi emasman chunki ayol kim qul qaynonaga tegishli o'tir desa o'tiradi tur desa turadi bola tug'adi katta qiladi hech kimga yoqmaydi третийлишный ayol ham yegan tomog'idan ham o'tmaydi ko'p vaziyatlarda va buni natijasida erkakka ham nima energiya berolmaydi erkak ham oilaga kelib расслабиться olmaydi ozgina erkak va ayol munosabatlari yaxshi bo'lsa qaynona уже yomon ko'rishni boshlaydi rashk qilishni boshlaydi ko'p holat bo'lgani uchun aytyapman har doim ham bunaqa emas lekin ko'pincha shunaqa обычно yo atrofingizga e'tibor bering hamma joyda qayna kelin munosabatlarida butun dunyoda bizchalik bo'lmasa kerak deb o'ylayman o'shanga tartibga solish kerak inson o'zini anglashi kerak nimaga man rashk qilyapman nimaga manni erim ichyapti nimaga oilada man bosim ichimdan bosim o'tkazyapman erimga degan savollarni ayol kishi o'ziga berishni boshlasa erkakni ham ichishiga ozgina kamaytirib erkakka hech bo'lmaganda yordam bera oladi bunaqa ayol o'zini anglagan ayol o'zini anglamagan ayol nima qiladi erini narkodispansermanser ko'tarib yuraveradi yuring u yoqqa boramiz bu yoqqa boramiz tabletka ichadi ukol qildiradi yana bir balolarni qildiradi lekin yana olti oydan keyin erkak ichishni boshlaydi chunki erkakni ongi bilan ishlamadi ayol kishi şey. erkakni ruhiyati bilan ishlamadi shu uchun birinchi navbatda erkak kishini ruhiyati erkak kishini psixologiyasi bo'yicha ishlasa sekin astalik bilan erkakni ichishini ham um, kamaytirish <coughs> <coughs> imkoniyatiga ega bo'ladi demak erkakni ichishiga <coughs> sabablarni bilib oldik endi qanaqa tuzatsa bo'ladi erkakni ichihini birinchi o'rinda ayoldan juda katta sabr talab etiladi agar sizni turmush o'rtog'ingiz ichayotgan bo'lsa yoki yaqin atrofdagi dugonalaringizni eri yoki opa singillaringizni erida shuunaqa holat bo'lsa albatta bu efirni jo'natishinglarni tavsiya qilaman inshaalloh yordam berar masalan yaqinda bir mijozimiz turmush o'rtog'i icharkan turmush o'rtog'i ichgandan keyin buni tuzatolmadi yillar davomida tuzat olmadi da mana yigirma yildan oshdi turmushlariga o'ttiz yilga yaqin bo'lib qoldi va eng yomoni nima bilasizmi turmush o'rtog'i ichgan lekin buni farzandlari narkotik moddalar ya'ni hozir anaqa tabletkalar bor psixotrop dorilarga ruju qo'ygan psixotrop dorilarga lirika tramadol hozirgi kunda звачкаlar e, snus degan e, dumaloq e, kompaktni xuddi звачкаga o'xshaydi u ham shunaqa narsalar kiradi e, og'izda shima degan narsa og'izga soli oladi qurtga o'xshab endi ozgina e, hidi yo'q boshqasi yo'q insonga shunaqa zo'r kayf beradi arzimagan o'ttiz besh ming so'm turadi lekin xuddi reklama qilgandek bo'lib qolyapman lekin aslida e, kechagi efirda shu haqida gaplashdik televideniyada o'shaning uchun Mm, manga ham yaxshigina ma'lumot berishdi uh, shunaqa apparat shunaqa uh, um, tabletkalarga ruju qo'ygan endi narkoman desa ham bo'ladi ko'rdinglarmi ota ichsa farzandlarda ham otadan ham battar holatlar ota ichuvchi ekan lekin farzandlar nima narkoman bu juda ham og'ir narsa shuning so, uchun har bitta erkak o'zini tiyishi kerak butun nasli uchun butun avlodi uchun ichgan erkin yetti pushta avlodi yaxshilik ko'rish qiyin bo'ladi e, boy badavlat sog'lom bir o'sha e, avloddan bir buyuk zotlar chiqishi ehtimoli judayam kamayib ketadi shu uchun e, butun avlodni xuddi kuydirish bilan barobar naslni o'ldirib tashlaydi shu e, uchun harakat qilish kerak hozirgi kunda manga qabulimga har xil bolalarni olib kelishadi Uh, aqli zaif autizm daun um, o'ylab qolaman ba'zi paytda balki buni ham o'sha <coughs> bola yaralayotgandan no oldin erkak ichgan bo'lishi ham mumkin mana shu oqibatlarini uh, erkak ham ayol ham bir anaqada o'ylash kerak deb o'ylayman buni bartaraf etish uchun mana yigirma yil o'ttiz yil ayol kishi erishmadi keyin man aytdim ularga endi ikki yil o'z ustingizda ishlaysiz psixologik jihatdan eringizni ichishi har kuni bo'lsa через день o'tadi через день ichadigan bo'lsa uch kun to'rt kunda birga o'tadi uch kun to'rt kunda ichadigan erkak bir hafta bir oy <coughs> mana shunday qilib sekin astalik bilan ichkilikdan chiqarib yuboramiz dedim A, agar birdaniga ichsa ichishni tashlasa nafaqat ruhiyatga balki organizmga ham juda katta stress bo'ladi va organizm shunaqa katta qarshilik ko'rsatadi reaksiya va buni natijasida yomon kasalliklar kelib chiqadi faoliyatimda rak kasalliklari сахарный diabet bo'lib qolgan holatlar bo'lgan ichkilikni hech qachon birdaniga tashlab bo'lmaydi sekin etapma etap tashlash kerak buning uchun ayol ayol juda yam kuchli psixolog bo'lishi kerakda endi nima desa bo'ladi juda nima desa professional bo'lmasa ham har holda mana shunaqa efirlar sababli ham самаучка deydi ya'ni сам себе психолог o'z o'ziga psixolog bo'lish kerak ichadigan erkakka ko'proq mehr kerak yaxshi gapirish kerak ayolni quchog'i ayolni mehri ayolni sevgisi juda ham muhtoj bo'ladi ic erkak manga mehr kerak deyotgan juda katta signal bo'ladi shuning uchun e, basharasi qursin o'lib ket sasimay o'l deyish kerak emas ichingizda ham aytishga haqqingiz yo'q to'g'ri man tushunaman ba'zi ayollar juda ham mi yoqtirmaydi lekin e, o'sha ichidagi alam <coughs> nafrat ustida ishlab tozalanishi kerak ayol kishi va erini boricha qabul qilib ko'proq mehr berib mm, erkani erkinligini tan olib chiroyli e, munosabatda qilsa erkak ham ichishiga hojat qolmaydi chunki ayolni qalbi ayolni mehri ayolni bag'rida erki erkinlikni sevgini mehrni topadi onadan topolmagan mehrni ayoldan topadi onadan Um, topolmagan erkinlikni ayolidan topadi onasidan topolmagan o'sha jur'atni uh, ayoldan topadi shuning uchun bekorga erni er qiladigan ham xotin deb bekorga aytilmagan uh, demak bu ichishni tashlash uchun ayol kishidan sabr mehr va niyat duo ayol kishi ko'p duo qilish kerak allohdan so'rash kerak hidoyat yo'liga kirishini qalbi ochilishini o'zligini tanishini allohdan so'rash kerak demak biza sabr qildik mehr berdik bo'ldi uyog'iga ollohga tashlash kerak olloh man shu etapni qildim bu yog'i sanga kifoya deb aytish kerak chunki biza hami farishta emasmiz biza ham beayb parvardigor deb bekorga aytmagan ayol kishi ham shu erni ichini ko'rish kerak shu etapdan o'tish kerakligi uchun shu vaziyat bizaga beriladi endi yani savollarga kelsak kimda qanaqa savollar bor qizlar berishinglar mumkin bemalol gapirishingiz mumkin dinara gapirishingiz mumkin gapirishingiz mumkin alo eshitamiz savolingizni berishingiz mumkin opajon oh, unaqa man hozir erim ichmaydilar umuman pi ovozim kun uyda bolal uydaman bolalarim bilan hozir dekretdaman erim kuni bo'yi ishga bo'ladilar kechga charchab keladilar hamma ishlarni saramjum qilib qo'yaman kelishlariga shu kun urushmaylik shu kun yaxshi o'tiraylik deymiz ham lekin arzimagan sababdan baribir urushib qolyapmizda shuni qandaqy qilib shu bir birimizni tushunamiz yaxshi bilamiz urushmaymiz bir og'iz bir nima dedim kechirim so'rab urushmayman deydilar hay deyman nima desalar hay desam ham baribir urishib qolyapmizda hech kelishib ketishni iloji bo'lmaypti masalan bitta misol ayting mana shu vaziyatda mana shunaqa bo'ldi mana shu narsadan urushib qoldik deb aytib bering masalan hech nima ishdan kamchilik topmaydilar <laughs> bachalarni ustiga ham bo'ladi urushimiz ko'tarib chiqdim bir <laughs> kun bachani peshonasidan pashsha cho'qqan qip qizil bo'lib shishganda eni yomon pasha ekan nima bo'lgan yiqildimi dedilar yo'q <laughs> pasha cho'qqan spirt surtmading yo'q <laughs> surtmaman xayolimga kelmabdi desam tamomda so'kib ketadilar <laughs> sani kallang ishlamaydi sanksan nima qilasan kuni kuniga uyda o'tirib bachchaga to'g'ri qara ana shudan muammo arzimagan bitta sababni ha shuni shunday qilib qo'y xotin demadiau so'kinib ketadilar lekin bilaman erimni yuradiganlari ham gapiradiganlari ham yo'q ayol kishi biladi sezadi yo ko'rib qoladi yo bir o'qib qoladiku telefonda biron kishi bilan yuradi gapiradi desam o'sha uchun i desamda hech bir unaqalarga tushib ketolmayapman xarakterlari ko'ngillarini topolmayapman bilmadim nima maslahat berasiz shunaqa hollarda oishmasligimiz uchun psixologiya kurslarda o'qiganmisiz yo'q yo'q hozircha Uh -huh, yaxshi maksimalni harakat qiling o'qishga ham chunki ancha o'zinizni ustingizda ishlab olasiz judaham kuchli endi eshiting mani boshqa ayollar ham eshitsin erki doim so'kadi atrofdagilarni emas ko'proq o'zini so'kayotgan bo'ladi <laughs> man shunaqa psixologiчески himoyalanaman ichimda masalan erkak baqirayotgan <laughs> bo'lsa tanishganimdan xursandman deb turamanda ko'p ayollar xafa bo'ladi dili og'riydi lekin bilib qo'yinglar <laughs> erkak ham ayol <laughs> ham so'kayotgan baqirayotgan vaziyatda o'zini koyiydi o'zidan ko'ngli to'lmagan erkak ayolidan kir qidiradi o'zidan ko'ngli to'lmagan ayol farzandlaridan kamchilik qidiradi tanqid qiladi ayol kishi o'z yaxshi o'qimaganda farzandiga voy yaxshi o'qigin matematikadan yaxshi o'qigin o'zi kara jadvalni ham bilmaydi ona masalan misol uchun voy yaxshi o'qigan, rus maktabda o'qigan, ingliz tiliga borgan, kitob o'qimaysan dangasasan qiz bola ham shunaqa bo'ladimi deb o'zimiz haqimizda aytayotgan bolamiz bo'lamizda o'zi ko'ngli to'q o'zi hayotdan baxtli ayol farzandlariga ham baxt beradi o'zi hayotdan baxtli ayol erkakka ham baxt beradi mani faoliyatimda bitta mijoz bo'lgan eri ham vahshiy inson bo'lgan tinimsiz urardi tinimsiz so'kardi shu psixologika kurslarimizga kelib hozir turmush o'rtog'i bilan munosabatlari yaxshi nimaga yaxshi bo'ldi o'z o'zidan yaxshi bo'lmadi ko'proq o'zini ustida ishladi kechirim qildi eriga nisbatan alam nafrat g'azablarni chiqarib tashladi ota bilan ishladi va sekin sekin turmush o'rtog'i ham yumshasishni boshladi turmush o'rtog'i am yaxshi ko'rinishni boshladi turmush o'rtog'ham aksi ayolni aksini ko'rsatib beradida ya'ni sizni ya, ham ichingizda shunaqa fikr o'y fikr hayollar bordirki balki siz masalan siz hamma narsada идеальныйsiz lekin a, farzandlaringizga kun bermaysiz va erkak ham kelib turib buni sizga ko'rsatib beradi siz ham ichingizda o'zingizni o'zingiz yomon ko'rishingizni erkak ko'rsatib beradi o'zingizni yaxshi ko'rmasligingizni erkak ko'rsatib beradi shuning uchun ayol kishini o'zini sevgan ayolni erkak so'kmaydi o'zini hurmat qilgan ayolni eri so'kmaydi bunga qanaqa erishish mumkin bu oson emas albatta biza yoshligimizdan o'zingni yaxshi ko'rma o'zingni sevma ja o'zingga qarab yubording ja o'zingcha likillayapsan sa sanga kim qo'yibdi gapirishga odammisan o'zi deb qul sifat qilib tarbiyalangandan keyin qanaqasiga ke ayol kishi o'zini yaxshi ko'radi qaysi ayol ey bu dunyoga bir marta kelib qolibmiz olay o'zimga biror bir narsa deb ayta oladi yo'q faqat bolam chaqam erim qaynonam qaynotam deb o'liuorasiz shuning uchun Ө, bir paytlar mani turmush o'rtog'im faqat kelib turib chang qidirardi uydan chunki o'sha paytda man hech narsa berolmasdim turmush o'rtog'imga na mehr na sevgi na energiya va o'zimni to'g'rilaganimdan keyin hayotimni izga solgandan keyin hozir hech narsa ko'ziga ko'rinmaydi shu darajaga alhamdulillah yetdi shu uchun hammanglarga tavsiya qilaman birinchi o'rinda o'zinglarni yaxshi ko'ringlar o'zinglarni sevinglar baxtli ayolni ko'rsanglar asabinglar buziladi va erkin ayollarni ko'rsanglar asabinglar buziladi ba'zida mani gapimni eshitayotganlarni asabi buzilishi mumkin chunki baxtsiz ayol hech qachon bolalarga baxt berolmaydi atrofdagilarga baxt berolmaydi yaqinda mani ham uh, uh, bir anaqam keldi tanishlarim shular uh, bir biriga nisbatan anaqasi borda qarang uh, manga aytyapti qarang uh, likillashini qarang o'zini ko'rsatishini dedi man aytdim san ham o'zingni ko'rsat dedim yo'q bunaqa bo'lishi kerak emas emasda san kimsan san xudomisan qanaqa bo'lish kerakligini biladigan dedim san ham yasha erkin nafas ol mazza qil nega uh, birovni ko'rolmaysan dedim desam anqayib qoldida de, biza shunaqamiz baxtli insonlarni ko'rolmaymiz erkin insonlarni ko'ramiz lekin savolni o'zimizdan qidirmaymiz faqat atrofdagilardan qidiramiz shunin uchun sizga ham maslahatim eringizni to'la мусор birinchidan bu degani sizni ham ichingiz to'la мусор ya'ni bolaligingizdagi o'sha bloklar ota onadan eshitgan mana shu tarbiya haddan haddan ziyod erkinlik berilmaganligi otangiz ham balki juda ham jahldor bo'lgandir balki sizni miyangizda ongizda erkaklar faqat so'kadi degan obrazlar bordir mana shulardan raskopkalar qilib psixologik konsultatsiyalarda uh, faro bo'lishingiz mumkin yoki qandaydir psixologik kurslarda o'qing xohlaganingizni shukrona bo'lsa ham mayli lekin o'zingizni anglang o'zingizni tushuning har bir lahzangizni anglab yeting atrofdagilardan ayb qidirmang erizdan ham ayb qidirmay bitta ayolni juda ham hurmat qilamanda ular ham psixolog va turmush o'rtoqlari mabodo en qo'l ko'tarsa n bir yilda bir ikki yilda bir aytar ekanki eridan hech qachon xafa bo'lmas ekan aytar ekan aytdi manga man ham yig'lagim kelib yurguvdi anchadan beri turmush o'rtog'im mani ichimdagini o'ynab berdi man xohlayotgan rolni o'ynab berdi qaysi oranglardagi ayol shunaqa fikrli edi qaysi ayol o'zim e, dadam o'tdi endi o'zimni ham tilim kuch anaqa edi ko'rsatib berdi deb fikrlashga biza o'rgatmaganmiz biza bolaligimizda aybdor qidirishga o'rganganmiz san aybdorsan san deb bo'ldi san bo'lmaganingda san tug'ilmaganingda san qiz bola bo'lib tug'ilding unaqamia ayblov bilan aybdorlik hisi bilan tug'ilgandan keyin qanaqa qilib ayol kishi bunaqa fikrlashi mumkin shuig uchun hammanlarga maslahat beraman farzandinglar do'st topaolmayotgan bo'lsa do'st top o'rgan do'st topishni deb aytinglar e u bilan o'rtoq bo'lma u basharasiga urmadingmi qaytarib deya ko'rmanglar o'rgan sanga bekorga berilmadi shu vaziyat kengroq fikrlashga o'tinglar erkinroq fikrlashga o'tinglar o'zinglarga ham farzandinglarga ham erkinlik bersanglar haqiqiy insonlarni haqiqiy keng fikrlaydigan dunyoqarashi keng insonlarni baxtli ayollar tarbiyalaydi ho'p oh, sog' bo'ling keyingi savolni eshitamiz savolingizni berishingiz mumkin vaqtimiz chegaralangan shuning uchun qizlar savolinglarni tezroq beringlar shahlo savolingizni berishingiz mumkin assalomu alaykum nodira opa alaykum assalom nodira opa ayollarda самооценка i qanday ko'tarsa bo'ladi Meningcha menda juda ham самаоценка past Aha, bitta sizda emas juda ko'p ayollarda самооценка past bo'ladi boya aytib o'tganimdek oiladan boshlanadi самооценка ikki xil tarbiya usuli juda yam xalaqit beradi самооценкаni past o'sishiga birinchisi опеka ya'ni haddan ziyod g'amxo'rlik qilingan oilada farzand самоценкаsi past bo'ladi ikkinchisi o'ta qattiq erkinligi bosilgan erkinlik berilmagan bir quldek tarbiyalangan bolalarda qizlarda самаоценка past bo'ladi самооценкаni birinchi oshiradigan narsa yozib olinglar yo'q deyishni o'rganinglar yo'q deyishni o'rganish nafaqat ayollarga balki erkaklarga ham kerak bizada afsuski yo'q deya olmaymiz erilarga bitta ayol nogahon uchrab qolsa yo'q deyolmaydi nigohiga oladi ikkinchi xotin qilib yo'q deo o'rgatmaganmiz o'rgatmaganmizda keyin o'rtoqlari bilan maishatda o'tirsa e oling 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 ichkilikdan desa yo'q de deyolmay ichadi mana bu ham irodasizlik yo'q deyolmaslik oqibati siz ham qaynanangiz biror bir ish buyursa man charchaganman hozir qilgim kelmayapti deyolmaysiz yo'q deyolmaysiz qulday mehnatini qilasiz bugungi efirdan keyin hamma ozod bo'lib ketsa kerak xullas har qadamda bizada ko'p voy oriyat voy andisha voy mahalla ko'y nima deydi yo'q desa yo'q desam mani yomon ko'rib qolsachi yo'q degandan ko'ra o'lganinglar yaxshida sizlarni yo'q borgim kelmayapti yo'q yegim kelmayapti yo'q qilgim kelmayapti degandan keyin sizlar o'ylasizlar voy bekor aytdim endi meni yomon ko'radi endi man yomon odam bo'lib qolaman degan fikrlar ichinglarda yeb qo'yadida shu uchun shun uchungapirginlar kelgan gapni gapiringlar istagan narsanglarniga harakat qilinglar va aybdorlik hissida qolmanglar yo'q degandan keyin masalan oila masalan hatto o'zinglarni onanglar ham biror bir masalan bugun ke deb aytishi mumkin a siz borgingiz kelmayapti o'zizni rejalaringiz bor ana shunda siz yo'q oyi borolmayman ona borolmayman desangiz keyin aybdorlik hissida qolib ketasiz voy qanaqa farzand bo'ldim ona g'animat yo'q bugundan boshlab onam eshitishi kerak bo'lgan narsani okay. eshitdi Yo, yoki qaynonanglar yoki turmush o'rtoglar farqi yo'q o'sha odamga kerakli bo'lgan demak hozir oyim yolg'iz qolishi kerak ekan yolg'iz qolib o'zini anglashi kerak ekan okay, yoki shunga o'xshagan bir fikrlarni ayting o'zinglarni uh, anaqanglarga shu odam bilan borishim kerak emas ekan shu narsani yemasligim kerak ekan shu narsa vaziyat bo'lishi kerak emas ekan man aytdim shu odam ham eshitishi kerak ekan manda shu gapni deb o'zinglarni anaqanglardan forig qilinglar birinchisi yo'q deyishni o'rganish ikkinchisi man eng yaxshisiga hayotda loyiqman deyish magazinga kiringlar birinchi usul kiyim ko'ringlar kiyim kiyib ko'ringlar va xarid qilmasdan chiqib ketinglar mana shu ham само oshiradi bizada nima qanaqa fikr bor kiyib ko'rdingmi bu bo'ldi kor olishing shart voy sotuvchi nima deb o'ylaydi sanga yoqdimi yoqmadimi bu farqi yo'q kiyib ko'rdinglarmi olishinglar shart degan мнения bor chunki bizani само оценкаmiz past yo'q deya olmaymiz mana shu ham самооценкаlarni oshirishga sabab bo'ladi yana bir самооценкаni oshiradigan meditatsiya bor um, bu meditatsiyada ong ostilarga tushasizlar ong ostiga tushganinglardan keyin самоценкаlani birinchi tushigan vaziyatga borasizlar bir yoshmi ikki yoshmi uch yoshmi sizlar eslolmasliginlar mumkin lekin ong osti uni eslay oladi shu vaziyatga borib albatta buni o'zinlar qilishiglar qiyin bo'ladi lekin meditatsiyani tashlab beraman xohlasanglar vaziyatni har bitta самооценкаlar tushgan vaziyatni birma bir hal qilib kelasizlar demak birinchisi yo'q deyishni o'rganish man eng yaxshisiga loyiqman deyish uchinchisi meditatsiya qilish tez yurish ham самооценкаni oshiradi umuman olganda самооценкаni oshiradigan narsa ko'p hayotimizda ongni kengaytirish deb aytilgan mani ustozlarim ustozim aytganki qanaqa qilib самооценкаni oshirsam bo'ladi deb deb savol berganda ongingni kengaytirsang deb javob bergan ammo keyin o'ylaganman ongni qanaqa qilib kengaytirsa bo'lar ekan deb ongni kengaytirish degani bu hayotda hamma narsani qilish degani tavakkal qilish degani raqsga borginiz kelyaptimi boring kitob o'qigiz kelyaptimi sotib oling olingma har xil kiyimlarni kiygiz kelyaptimi kiyib ko'ring olib ko'ring chizib ko'ring yozib ko'ring hamma narsani hayotinglarda tatib ko'ring bajarib ko'ring o'shanda ongingiz kengayar ekan bizani ongimiz unchalik boshqa endi chet el davlatlari hech bo'lmasa qozog'istonga nisbatan ham baribir bizani farzandlarimizni xalqimizni ongi past deb o'ylayman uzr lekin shunaqa tan olishimiz kerak nimaga chunki bizani hatto maktab bog'cha tizimimizda ham Uh, birinchi o'rinda bilimga urg'u berishadid bilim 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 lekin bu bilimlar mana oq qora sariq yashil kvadrat р ko'paytirish ayirish bular ongni kengaytirmaydi bu aqlni oziqlantiradi ongni musiqa rasm chizish sayohatlar <coughs> psixologik suhbatlar meditatsiyalar san kimsan degan savollarni farzandingizga berish man bu dunyoga nima uchun kelganman degan savolni o'zingizga berish ko'proq kitoblar badiiy kitoblar o'qish bu ongni kengaytiradi shunng uchun bugundan boshlab farzandingizni английскийga itga yo'naltiravermasdan ongini oziqlantiring qiziqsa skripkaga bering pianinoga bering raqsga bering karatega bering chet elga imkoniyatingiz bo'lsa sayohatlarga olib chiqing imkoniyatingiz bo'lmasa hech bo'lmasa mana bu davlat mana bu joyda joylashgan kelajakda sen borasan xudo xohlasa chempion bo'lasan degan maqsadlarda farzandingizni tarbiyalab ularni ham самооценкаsini oshiring самооценка bu birinchi navbatda o'zingizdan kichkina farzandingiz ojiz farzandlaringizni qadrini ko'tarsangiz hayotda o'zingizniki ham avtomatik ravishda o'sib ketadi lekin afsuski biza eng ojiz eng um, kuchsiz narsadan alamimizni olamiz erkak ayoldan oladi ayol farzandlardan oladi farzandlar hayvonlardan oladi do'stlardan oladi bu hayot qonuniyatiga o'xshaydi o'shaning uchun siz to'xtatsangiz bo'ldi butun koinotda o'zgarish ekan bitta qonuniyat bor uh, sindrom обезьяна degan ya'ni maymunlar sindromi bir olimlar um, uh, bitta orolga borib maymunlarga uh, har xil narsalarni o'rgatishganda masalan uh, mevalarni archib yeyishi mevalarni yuvib yeyishni o'rgatishgan bir oy ikki oy va ular boshqa orolga borishgan um, u orol bilan bu orolni orasi uzoq hech qanaqa aloqa yo'q lekin bu orolda ham maymunlar o'sha uh, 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 mevalarni archib yeyishi yuvib yeyishi ko'rishgan olimlar hayron qolishgan ya'ni bizani hayotimizdagi ba'zi savollarga hatto o'sha aqlli olimlar ham javob berolmaydi keyin o'shandan keyin fanga shunaqa uh, sindrom obezyянa maymun sindromi degan qonuniyat kirgizilgan ya'ni hozir siz hayotingizda biror bir narsani o'zgartirsangiz bo'ldi siz o'zgartiring hayotingiz o'zgaraveradi farzandlaringiz o'zgaraveradi uh, farzandlaringizni ruhiyatida o'zgarish o'zingizni ruhiyatigizda o'zgarish bo'ladi shuin uchun harakat qiling o'zgarishni emas odamlardan emas o'zizdan boshlashni sizga maslahat beraman самооценкаni oshiring bolalaringizni ham самоценка oshadi Uh, o'ziz baxtli bo'lish yo'llarini qidiring farzandlaringiz ham автоматически baxtli bo'ladi uh, savolingizga javobim mana shulardan iborat edi yana kimda qanaqa savol bor bemalol berishinglar şey mumkinnodira opa suttoraxon bemalol savolingizni berishingiz mumkin assalomu alaykum yaxshimisiz tinchmisiz xayrli kechlar sizga bitta savolim bor edi nodira opam ana shu savolgachham javob topolmaganedim hozir нечаяно kirib qoldim sizni efirigizga kirishni juda ham orzu qilardim bugun nima ekan taqdirimda ekan shu bitta narsani so'ramoqchi edim когда bolam maktab o'qigan vaqti uyda narsa taxlardi man youtubedan ko'rib когда каниkullari bo'lsada youtube narsa ko'rardida taxlardi shu narsalarni и e, o'sha narsani maktabiga olib borib sotishga harakat qilardida o'zi besh bilan judayam yaxshi o'qiydi o'qituvchilari undan довольный lekin mana bu narsa manga очень дикий bo'lganda chunki man bu ishni qilmaganmiz biz bida qismaganmiz lekin borib o'zini mehnati bilan yasagan narsalarni boribmaktabga o'rtoqlariga sotib kelar ekanda va заказ ham olib kelar ekanda man bu narsadan rosa hayratlangan edimda shuning uchun sizdan so'ramoqchi edimki bu narsa qanday bu yaxshilikkami или oqibatlari nima bo'ladi siz shuni siz sizaqida bilmoqchi edimda sizdan shu narsani bilmoqchi edim rahmat ha rahmat sizga ham savolingiz uchun buni stрашный joyi yo'q qaytanga yaxshi Uh, bola hozirdan um, pulni uh, peshona teri mehnatini qadriga hozirdan yetgani yaxshi deb hisoblayman uh, ko'p bolalarda biza o'rgatmaymiz buni va shuni natijasida ko'p narsani bolalar his qilmaydi man yaqinda farzandimni lagerga jo'natdim hech qachon lagerga bormagan bizadan de, deyarli uncha ajralmagan desa ham bo'ladi de. hech qachon biza o'n kun yo o'n besh kunga biror bir joyga hech qachon farzandimizni tashlab ketmagandik lekin lager shunaqa hayotini o'zgartirdi farzandimizni o'n kun o'n besh kun bo'lsa ham shunaqa ruhiyatida o'zgarishni guvohi bo'ldim umuman olganda lager bunga yoqmagan chunki do'st top olmagan Uh, qanaqadir qiyinchiliklar bo'lgan o'ziga yarasha sharoit hamma ko'ngliga qaramaydi saksonta bola o'g'il bola qattiq рejim lekin vijdoni yoqilib ketganda o'g'limni shunaqa bir hammaga rahmi keladigan hammani bir tushunadigan his uh, qiladigan mehnatkash uh, ovqat bersang rahmat deydigan di shunaqa <laughs> bir xarakterda o'zgarishlar bo'lgan qiyinchilikni ko'rgandan keyin inson hozirgi hayotini qadriga yetishni boshlaydi shunig uchun avvallari armiyaga borganmi deb bekorga so'ralmas ekan buni rosa foydasi bo'lar ekanda erkak psixologiyasiga erkak ruhiyatiga qancha o'g'il bolalar ko'p qiyinchilik ko'rsa vijdoni yoqilar ekan bizaga hozirgi jamiyatda vijdonli insonlar kerak ko'p insonlar vijdonsiz farzandini katta qilmaydi aliment to'lamaydi mas'uliyatsiz mas'uliyatni bo'yniga olgisi kelmaydi chunki vijdon yo'q vijdon tarbiyasi bizada berilmaydi shu uchun hammanlarga farzandni boshidan qiyinchilik deb nima demoqchiman ezish ruhiyatini самаценкаi tushirish emas bir mana shunaqa bir qishloqqa ham berib yuboringlar ozgina yurib kelsin lagerga ham beringlar uh, shu ha deb pop'olab uh, yaxshi bo'lsin deb ovqatni ham puflab beravermanglar ba'zida kuysin ba'zida o'zi uh, tajribadan o'tsin sila kuzatib chiroyli uh, duo qilib tursanglar bo'ldi ekan shuning uchun sizga ham maslahat berardim buni manimcha uh, anaqa joyi yo'q um, juda

assalomu alaykum nodira opam erim bilan munosabatlarimiz kundan kunga yomonlashib ketyapti man xarakterda ham xo'jay xarakterida ham tez arazchimiz hamma narsaga arazlab qolaveramiz keyin gaplashmay yuraveramiz keyin bir birimizni gapimizni ko'tara olmaymiz keyin pul olish pul olish ham rosa qiyin pul berishlari ham bu savol bitta siz emas ko'pchilikni savolida ko'pchilikka tegishli savolingizga hozir javob beraman erkak nima uchun pul bermaydi

kaltafahm farosati ham yetmaydi shunga o'ylamaydi ham degan nomga e, sazovor emas chunki bizani erkaklar e, onasini yotganini ko'rmagan uxlaganini ko'rmagan shuning uchun siz uxlasangiz yomon ko'radi siz o'tirsangiz расслабиться qilib yomon ko'radi pulni behudaga sarflasangiz yomon ko'radi chunki pishiqlikda ziqnalikda ekonomiya rejimida o'sganligi oqibatida bo'ladi shuning uchun birinchidan siz o'zingizdagi ssenariyni o'zgartiring ya'ni o'zingizni ota onangiz ham balki bermagandir bir biriga pul bo'lishi mumkinku to'g'rimi siz ham otangizni onangizga pul bermaganini ko'rganingizdan keyin sizni ham obrazinizda erkaklar pul bermaydi degan obraz shakllanib qolgan insonni psixologiyasi qanaqa shakllanadi bilasizlarmi insonni psixologiyasi ssenariy ya'ni ko'rgan narsasi asosida shakllanadi kim oilasida nima ko'rsa o'shani biza obraz qilib olb olar ekanmiz ha erkak shunaqa bo'lar ekan ha erkak vahshiy bo'lar ekan ha erkak ichuvchi bo'lar ekan ha erkak Hmm, pul bermaydigan bo'larkan mani otamga o'xshamaydi erim desangiz uh, to'g'ri balki sizni ir, eringiz otangizga o'xshamas lekin mana uh, shu pul bermaydigan qayerdadir erkakni ko'rgansizda dugonangiz aytgandir yo sinfdoshlarigiz aytgandir deb qolgansiz erkak shunaqa bo'ladimi degan paytingiz bo'ldi sizga ham xuddi shunaqa ssenariy hayot taqdim etadi shunn uchun hammai hayotda hayratlanavermanglar shunaqami voy shunaqa bo'libdimi deganini sari o'sha programmani o'zinglarga yuklab olasizlar nima qilish kerak ha bo'lishi mumkin shunaqa ham ha bo'lishi mumkin shunaqasi ham bo'lib turadi lekin bizada boshqacha deb ayta oling bizada boshqacha bo'ladi xudo xohlasa deb ayting ho'p pulni ayol kishi qanchalik ko'p energiya bersa erkak shuncha pul beradi ayolga mana shu energiya ulguram hamma ayol bera olmaydi uylarni uh, chinnidek qilib tozalab bolalarni toza ozoda qilib shunaqa pokiza toza o'tiradigan ayolda juda ham katta energiya bo'lmaydi chunki um, katta energiyasini uy ishlari qaynona qaynota uh, kimlarndir rozi qilish egallab oladida ayolda eri bilan yotishga ham kuchi madori qolmaydi faqat turib beradi bunaqa ayol bu bunaqa munosabatdan keyin erkak bermaydi ayolga pul intim munosabat zo'r bo'lsa ayol энерgичный bo'lsa erini ishdan kelishini bayram sifatida chiroyli ko'ylaklari bilan ko'zlari yonib kutib olsa erki his hmm, qiladi xuddi mana shu oldiga kelgandek hayot muhit yaratib berishga harakat qilishinglar kerak maksimalni uh, hech bo'lmasa kechki payt rolinglarni chiroyli o'ynashga harakat qilishinglar kerak uh, ikkinchisi juda arazchimas yo'q ayol kishi uh, erkakni zaiflashtirish kerak emas erkakni um, yumshatish kerak Uh, zaiflashtirish deganda nima tushuniladi yumshatish deganda nima tushuniladi agar erkak bilan arazlasangizda arazladingiz bir kun ikki kun uch kun gün, to'rt kunda san gapir keyin man avval san yalin keyin man avval san mana buni qilib qo'y keyin avval san pul berib qo'y keyin san o'zi birinchi yalinib yolvorgin keyin man o'ylab ko'raman deyish erkakni zaiflashtiradi erkak nima sizga xotinmi xotinchalishmi iltimos xotinjon mani kechir man bilmasdan qilib qo'ydim agar shunaqa qilib qo'ygan bo'lsangiz erkakni zaiflashtirib bo'libsiz ayol kishi birinchi egilish kerak ayol kishi birinchi eringga past kelib buyuk ishlaringni qilib o deb bekorga aytishmagan past kelib adasi keling gaplashaylik yoki yaxshi ham intim munosabatlar bor sekin hazillashib teginib quchoqlab ja kechirim so'rash shart emas yolvorib hoki poyni olib просто qanaqadir qiluvlar qilib что man sizni kechirdim degan наmеklar qilsangiz erkak kishi o'zi tabiiy ravishda nima qiladi isiydi va mm, erka yumshaydi ana shu yumshatish yana erkani qanaqa zaiflashtiradi agar qo'lingizni ko'tarsangiz manga adamga aytib beraman deyish erkakni zaiflashtiradi qo'l ko'tarayotganda bo'ldi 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 tushundim bold, adajonisiz boshqa qilmayman deyish erkani yumshatadi tushundinglar farqini qo'rqitish erkakni zaiflashtiradi voy bo'ldi asalim jonim bilmay qolibman uzr sizni yaxshi ko'raman deyish erkakni yumshatadi shu uchun erki doim o'zini ayolida onani ko'radi onaga bo'lgan munosabatni ko'radi va kamdan kam erki qo'l ko'tara oladi duxi yetadi haddan ziyod ayol myanilik qilsa asabini yeyuorsa oxiri urush bilan mani tan ol mani yumshat mani qabul qil erkak sifatida mani tan ol deayotgan katta signal bo'ladi shu uchun harakat qilish kerak ayol kishi maksimalni yumshatishga zaiflashtirishga emas yumshatishga harakat qilish kerak keyingi savol kim savol berishingiz mumkin maftinaxon gapirishingiz mumkin efirni ochdim assalomu alaykum vaalaykum assalom men o'g'lim uch yoshda uch yoshdan oshgan akasi to'rt yarim yosh ekas doim bir nimalar qilsa yoki akasi bilan o'ynayasanmi kim bilan bo'lsa ham aytganini qildiraman deb injillik qilib yig'ladida tegma desang tegmaydi desam ham yo'q deb o'yinchog'ini ushlasa ham akasi dov deb yig'laydida hattoki ovqatlanayotganimizda ham to'xta birinchi dadang keyin men akang sen desa yo'q parvo qilmasdan men deb yig'lab aytganini qildiraman deydi hech nimani yaxshi gapirib tushuntirsam ham gapirsang tushunamizku desam yig'lab mana hozir ham yig'lab aytganman shunaqa yig'lab tushuntiradida mana shunga nima qilsam bo'ladi tushunarli rahmat savolingiz uchun ho'p endi bola bugungi efirimiz faqat erkak va ayol yaxshi bo'lmagan bo'lsa hozirgacha bolangizga asorati kelayotgan bo'lishi mumkin shuning uchun sizga maslahat berardim o'sha homiladorlikdagi o'sha bloklaringiz mana shunaqa injiqliklariz yoki kimnidir injiqliklarini ko'tarish holatlari bo'lgan bo'lsa albatta farzandingiz o'zini shunaqa tutadi endi nima qilishingiz kerak o'ziz ichki tomondan xotirjamlikka kelib olishingiz kerak ayol sifatida qalbingizni ochib qalbingizga qaytib o'zingizni anglab manga nima yetmayapti nega man o'zimni shunaqa tutyapman chunki bola o'n to'rt yoshgacha sizni aksizku sizni ko'rsatib beryaptiku o'shaning uchun maksimalni harakat qiling o'zingizni ko'rishga bo'ladi o'zingizni holatingizni ko'rishga ichki holatingizni ko'rishga harakat qiling sizda ham xotirjamlik no yo'q sizda ham bir erkin nafas yo'q sizda ham bir halovat mm yo'q bola buni no ko'rsatib beryapti nima qilish kerak ayol kishi ko'proq o'zini ustida ishlashi kerak ko'p ayol kishi dam olish kerak deb o'ylayman um, masalan siz yarim soat bir soat vanna qabul qila olasizmi vanna qabul qilganda qanaqadir romashkalar solib lepistoklar qilib penalar qilib shunaqa holatda hamma ayol o'ziga savol bersin shunaqa qilib yarim soat vannada tinch holatda o'tira olasizmi yo'q agar yo'q shunaqa bo'lsa demak sizni ruhiy holatingiz спокойный emas ayollar hurmatli ketma ketiga tug'imanglar hech qachon bu birinchi bolaga ham juda katta stress bo'ladi kamida yoshi besh yosh bo'lishi kerak uch yosh ham emas hattoki besh yoshgacha bola ozgina mehringizga sevgingizga sizga ozgina to'yib oladi bolani yana farzand bo'lishi rizqini qiyib qo'yadi har tomonlama ona sutini ham kam yemadi ona mehrini ham kam oladi kamiga ukangga qara singlingga qara uh, kattasansan san keyin yeysan san kutib tur bilan umri o'tib ketadi o'shaning uchun harakat qiling o'zingizni ustingizda o'zinizni holatingizni ustida ishlang bolangizni nevropatologga olib bormang bolangizga успокиаю dori olib bermang o'ziz o'zizni relaksingiz o'zizni ruhiyatingiz ustida ishlasangiz hech qanaqa doriga muhtoj bo'lmaysiz ho'p keyingi savol ra'no savolingizni berishingiz mumkin assalomu alaykum savol bersak bo'ladimi bo'ladi faqat kamerangizni o'chirib qo'ysangiz bo'ladi kamerangizni o'chirib qo'yishingiz mumkin bir tanishimni turmush o'rtog'i ichkilikka berilgan ekanda o'shani oilasi ajrama yoqasida hozir shunga qanday yordam bersak bo'ladi aniqroq klientga o'xsha o'sha klientga qanday yordam bersak bo'ladi nima maslahat bersak bo'ladi ayol kishini o'zida qandaydir otasini hisoblab chiqdikda so'rab surishtirdik otasidan кармический bor ekanda biz bilamizki ayol kishi koпировать o'tkazadi otasidagi filatforni deymizku xuddi shunaqa otasidagi muammolar kechirilmaganligi sababli bo'lyaptimi endi bu eda ham xuddi shunaqa ekanda javob uchun rahmat sog' bo'ling hozir efirni boshida bu savolingizga javob berdim agar eshitmagan bo'lsangiz boshqatdan qaytadan eshitib oling chunki boshqa insonlar ham anaqa vaqtini o'g'irlaymiz shunin uchun harakat qiling efirni boshqatdan eshitishga rahmat biz sal kechroq kurgandikda uzr hop kameranglarni o'chirib qo'yasizlar uh, bo'lmasa bu sizlarni butun jahon ko'rib turibdi holatinglarni ho'p uh, savoligizni berishingiz mumkin ra'no savolingiz bormi man ham shu to'g'risida savol bermoqchi edim manimcha man <coughs> ham <coughs> ancha kech kirdim qaytadan eshitishga to'g'ri keladi manimcha keyin yana bitta narsani aytmoqchiman er xotin munosabatlari o'zaro munosabatda ayol kishi ham teng huquqli bo'lishi mumkinmi erini oldida qanaqakek sizlarga ra'no qanaqa uh, huquq kerak sizga qanaqa huquq haqida gapiryapsiz uh -huh. ma oilada ish bo'yicha bir xil xo'jayinimiz ishlashga qo'ymaydida masalan shungalaga haqqi bormi yo'qmi shu uchun agar erki um, ayolni xarajatlarini maksimalniy endi judayam dahshat darajada bo'lmasa ham lekin maksimalniy ta'minlab qo'ysa ishlashiga hojat qolmaydi lekin ayol juda qiyin holatda bo'lib qolsa en bu degani bolalari och o'ziga kiyim yo'q yeyishga narsasi yo'q shunaqa holatga kelsa albatta ayol ishlashga majbur bo'ladi shu uchun qarash kerak lekin mani o'zim maslahatim ayol kishi umuman ishlash kerak lekin pul topish kerak emas ayol kishizni rivojlantirish uchun ham ishlash kerak deb o'ylaymanda man uyda o'tirib o'sha hozir <laughs> hamma narsa masalan zamon o'zgargan ayol o'zi o'zgarsa u erta bolalariga ham hayotni o'zgacha ko'rsata oladi degan fikrdamanda bunga ba'zilar qarshilik qiladi shu uchun bir qiziqib savol bergandim sizga narsa haqida hmm, ayol kishi pul topish uchun ishlashi kerak emas o'zini rivojlantirish uchun o'zini e, hayotdagi e, ko'p insonlarga balki yordami tegar ayolni ham ko'pchilikni og'irini yengil qila olar ayol kishi ham shu uchun shunaqa ma'noda ayol kishi ishlasa bo'ladi agar erkak ruxsat bermayotgan bo'lsa ayol kishi savolni erkakdan emas o'zidan qidirish kerak ya'ni maksimal harakat qilib ichidagi bloklar ishlashimni nima yomon tomoni bor deb savol berasiz o'zizga va javoblarga e'tibor berasiz ichingizda ham ichingizda ham ozgina anaqalar bor shekilliki anaqa qandoq ishlayman nima bo'ladi eplab keta olamanmi degan qo'rquvlar bor eringiz просто ko'rsatib beradi siz qachon tayyor bo'lsangiz eriz ham shundoq ruxsat berib yuboradi hop rahmat keyingi savolni eshitamiz gulnoza sobirova savolingizni berishingiz mumkin siz kamerangizni ovozingizni iltimos o'chirib qo'yasizlar muslima ra'no kameranlarni anaqanlarni o'chirib qo'yinglar juda yam chalg'ityapti ho'p sumbula aliyeva savolingizni berishingiz mumkin assalomu alaykum nodira Va alaykum assalom Men savolim shundan iboratki fevral oyida otamdan ayrildimda Aha. shunda qandaydir hayotim bir bo'shliqqa o'xshab qolganda farzandlar tarbiyasida ham erim bilan munosabatda ham mana shu bo'shliqni qanday tog'ldirsa bo'ladi mm -hmm. да rahmat savoligiz <laughs> uchun e, ota ona ota onani yo'qotgandan keyin inson o'zini bitta ildizini yo'qotadi bu oson emas juda qiyin bo'ladi prоцесс Uh, ayniqsa ona ko'proq qiyin bo'ladi ko'pchilikda ona qiyin o'tadi lekin ba'zilarda ota ham uh, endi bu bo'shliqqa to'ldirish uchun ko'proq hayotingizda <coughs> uh, vaziyat hodisalarni boricha qabul qilishingizni uh, tavsiya qilaman chunki agar uh, nimaga hali yashash kerak edi hali qiladigan ishlari ko'p edi de deyish bu allohga nisbatan isyon bo'lib qoladida siz bilasizmi olloh o'zini vaqt soati bo'ladi olloh o'zini aytgan kuni bo'ladi o'shanga e, biza bandalarni bunga aralashishga isyon qilishga haqqimiz yo'q endi sizni birdan bir anaqangiz duo bo'ladi inson o'lgandan keyin ham uchta narsa insonni yashashiga qanaqadir o'lmasligiga yoki nargi dunyoda qiyomatda qiylanmasligiga kaforat bo'larkan birinchisi insonni farzandlari yaxshi ta'lim tarbiya bergan farzandlarni duosi fotihalari yetib borib turar ekan ikkinchisi u inson yozgan kitoblar shogirdlar har xil masalan qilgan amal amal ishlari va uchinchisi insonni masalan inson bog' yaratgan bo'lishi mumkin inson biror bir ko'prik qurgan bo'lishi mumkin masjid qurgan bo'lishi mumkin shunaqa bir odamlar har o'tganda duo qilib o'tadigan narsalar insonga nargi dunyoda ham yetib borib turar ekan shu uchun sizdan faqat hozir duo fotiha va vaziyati bord qabul qilib <laughs> harakat qilishingiz kerak fokusingizni otangizga emas farzandlaringiz bor turmush o'rtog'ingiz bor mana shularga ko'proq e'tiboringiz mehringiz kerakligini o'zi anglab yetishingiz kerak ha, boshqa narsa sizga yordam bermaydi rahmat sog' bo'ling keyingi savolni eshitamiz yanassao siz ikkinchi marta savol beryapsizmi ha ha birinchi savolim javobsiz qoldiku yo'q faqat bir marta savol berish mumkin mayli sizni savolingizga manimcha javob berdim yana bir eshitib ko'ring hop efirni zapisini hop assalomu alaykum vaalaykum assalom nodira opa yaxshimisiz rahmat xayrli kech hammaga mani savolim bor edida bugungi chat nima haqida edi er xotin munosabatlarimi uh -huh. uh, mani bitta savolim bor edi yaqinda xo'jayinimni tug'ilgan kuni bo'ldi tug'ilgan kuni bilan birga uh -huh. to'yimizni ham sakkiz yilligi bo'ldida man endi uh -huh. xuhlayman romantika bilan nima qilib подаркаlar berib tabrikladimda lekin shu sakkiz yil mobaynida biron marta manga mana shunaqa podarka ham olib bermagan o'zi olib kelmaganda mani o'zi olib borib tanlatib nima qiladiyu olib beradiyu lekin o'zimni romantikalar qilib hech bo'lmasa gul berib mana shunaqalar qilmaydida o'shani qanday o'rgatishim mumkin xo'jayinimga shu narsani xohlaymanda o'zi olib kelishini podarkalarni rahmat savolingizga demak erki o'zi bilib o'zi романтичный olib kelishi uchun siz ongingizni kengaytirishingiz kerak loyiqlik hissi degan narsa bor o'zizga yuz foiz loyiq ko'rsangiz mana shu vaziyatni yaratgan egam shunaqa bizaga mehribonki biza tomimiz ketib qolmasligi uchun shu uh, yuz foiz bizaga gullar yoki mana shunaqa taqinchoqlar berilmas ekan chunki uh, baxtdan ham insonni yuragi portlab ketishi ham mumkin ekan faqat g'amdan yoki kulfatdan emas xursandchilikdan ham insonni yuragi to'xtab qolishi mumkin ekan agar sizga turmush o'rtog'ingiz o'zi bilib olib kelsa balki sizni ham yuragingiz ko'tarmasligi mumkin yuraginiz ko'tarmayaptimi demak ongingiz ham tayyor emas degani siz qachon tayyor bo'lasiz keyin turmush o'rtog'ingiz hadyalar sovg'alarni o'zi bilib bilib beradigan bo'ladi u uchun ongni kengaytirish kerak man ham turmush qurgan dastlabki yillarida eslasam bir kun bozorda gulga qarab tursam turmush o'rtog'im yugurib borib gulni so'ragan voy hozir olib keladi deb chiroyli kutib turganimda olib kelmadingizmi desam so'raganim ham sanga katta gap degan endi hozir eslasam demak u paytda shunaqa ongim tor bo'lgan o'zimga loyiq ham ko'rmaganmanki bitta gul ham olib kelmagan hozir alhamdulillah buketlar beradi kutilmagan bir sovg'alar syюрпризlar ko'p hayotimda shu uchun siz ham o'zingizni ongizni kengaytirib man loyiqman bu ke man eng yaxshisiga loyiqman man baxtli bo'lish uchun bu dunyoga kelganman baxtli ayol bo'laman o'zimni uh, ham turmush o'rtog'imni ham yaqinlarimni ham farzandlarimni ham baxtli qilaman degan narsada yashasangiz alhamdulillah sekin astalik bilan hamma uh, o'ylagan narsalaringizga erishasiz shu uchun uh, ongingizni kengaytiring ongi kengaytirish uchun aytdim uh, ko'proq kitob o'qing ko'proq mana um, shu baxtli insonlar davrasida ko'proq bo'ling masalan sizga yoqqan psixolog sizga yoqqan anaqa yani, motivator biznesmen yoki o'sha eri bilib bilib gul olib keladigan insonlarni hayotini kuzatish ham insonni ongini kengayishiga sabab bo'ladi bizani ongimiz bir xil hayotda yashaymiz ongimiz ham bir xilda ko'proq atrofga e'tibor bering qadrsiz ayollar qiynalayotgan ayollar mashmasha qayna kelin munosabatlari hamma joyda bir xil ssenariyda chunki nima mana shu bizaga berilgan mana shu shuunaqa ssenariylardan chiqib ketish uchun esa bizni baxtli ayollarni ko'proq ko'rishimiz kerak baxtli mayli atrof atrofda urush bo'lsa ham qalbingizda jannat bo'lsin atrofdagilar atrofdagi muhitingiz g'urbat bo'lsa ham ichingizda sokinlik tinchlik bo'lsin asosiysi ichingizdagi holatga bog'liq atrofga ko'proq e'tibor qaratmang ho'p keyingi savolni eshitamiz opa alaykum vaalaykum assalom alo rahmat maslahat uchun sog' bo'ling bor edi savolingizni berishingiz mumkin savolingizni eshitamiz muslimamo alo assalomu alaykum aha savolingizni berishingiz mumkin rahmat telegramga savol yozgandim efirni taklif qildingiz yaqindan gaplasha olmaymanda bilan jahlim chiqib urishganda indamay tur keyin jahlim chiqqandan keyin gapirsang man eshitaman deydiyu keyin eshitmaydidi shu narsalarni qiladi keyin qanaqasiga yaqindan gaplashsan faqat nim desam ko'chaga emas oilasiga oilasidagilar bilan gaplashsaqan ilan deb bo'ldi bo'ldi savolingizga tushundim endi javob beraman qarang erkak va ayol e, bitta siz emas ko'pchilik shu savolni berdi erim bilan gaplasha olmaymiz gap yo'q u tomon ham bu tomon ham anaqa gapir san gapir shunaqa holat bo'ladi yigitim bilan gaplasha olmayman degan savollar ko'p keldi umumiy tarzda aytmoqchiman o'zi ayol kishi qizdiruvchi bo's dedi iltimos kameralarni ovozinglarni ozgina o'chirib turinglar agar qiziq bo'lsa efirimiz siz ham muslima ayol qizdirish kerak ayol erkani yondirish kerak erkakchi agar qalaysan yaxshimisan gapga usta bo'lsa uni ayoldan farqi qolmaydi ayol ko'proq anaqa bo'lishi kerakda qanaqadir ayol kishi yengil bo'lib erkakni u yog'idan o'tib buyog'idan o'tib gap topib uni qalbiga yetib borish kerak edi qalbi yopilib qoladiki ayolni ham erki buni ko'rsatib beraveradi oyna bo'lib siz o'zizn qalbingizni ochganingiz sari erkak ochiladi siz o'zingizni ochganingiz sari erkak ochiladi siz o'zi ochilmasdan turib siz o'zingiz bilan o'zingiz gaplashmasizdan turib qanaqasiga eringizdan mehr gapirishini kut kutasiz ko'p ayollarni xatosi ko'p ayollarni xatosi shunaqaki erkindan ko'p narsa kutadida juda ko'p narsa kutadi birinchi o'zimizga berishni boshlashimiz kerak hurmatli ayollar masalan man o'zim bilan ishlashim orzuda uyimda odam ko'p va tinchlik maksimalni bor yaxshi tinchlik bor lekin hamma xohlaydi man bilan gaplashishi man bilan vaqt o'tkazishni man o'zim bilan o'zim rasm chizishim yoki shukronalik yozishim yoki sizlar uchun efir tayyorlash uchun kitob o'qishimga vaqtim juda yam kam shuning uchun man ertalab ertaroq turaman uch to'rtlarda turib shu ustida ishlayman ertalab shukronalik yozaman mandaa rasmlar bo'yayman keyin namozlarimni o'qib tez yurishga chiqib ketaman shunaqa e, bir e, hayotga kelib oldim alhamdulillah e, sizlarga ham shunaqa hayotni tavsiya qilaman shu hayotga kelib olinglar o'zinglar ustiada ishlashga vaqtinglar bo'lsin o'zinglar bilan gaplashishga vaqtinglar bo'lsa o'zinglar bilan o'zinglar ovora bo'lsanglar erki o'zi qiziqsin sizga voy nima qilyapsan nimalar bilan ishlayapsan sizdan energiya olib qidirib yuradi a sizda o'zi energiya yo'q xuddi tasavvur qiling vampirga o'xshab eringizni ham so'ryapsizda bunaqa erkak e, ayoldan qochadi erkak voy mani ham batareykamni qo'pol e, bo'lsa ham so'rib olmasin deb qochadi energiyasi yo'q ayoldan Ay, ayol kishi energiyani erkakdan olmaydi ayol kishi e, energiyani intimdan olmaydi to'g'ri oladi lekin energiya olmaydi energiya almashiniladi faqat ayol energiyani qalbidan oladi qalbidagi xohishlardan oladi qalbiga qaytishdan oladi qalbga qaytish nima degan savol bu erkinlikda yashash uh, o'zini xohishlarini hayotda amalga oshirish o'zi nima uchun yashayotganini anglash va o'zi bilan vaqt o'tkazish kayf bo'lishi bu qalbda yashashga kiradida hech kimdan hech narsa umid qilmaslik hech kimdan hech narsa kutmaslik faqat o'zi uzu bilan мuзыa eshitib vannaga kirib o'ziga uxot qilib maksimalni darajada man balki gaplarim sizlar uchun bir fantastika ham bo'layotgan bo'lishi mumkin umuman olganda qishloqdagi ayollar bo'lishi mumkin boshqa lekin bilasizlarmi men ham qishloqqa kelin bo'lganman va ikki yil uch yil qishloqda turganman shu paytda ham man o'zimga anaqa muhit yaratib olishga harakat qilardim hamma ayollar <laughs> abedda uxlash ayollar uchun baxt bo'lsa man rasm chizib o'tirardim hamma ayollar uchun abedda dam olib ozgina bir <laughs> ikki soat uxlab olsa man muzikalar <laughs> eshitib narsalar yozib chizib shunaqa o'tirardim yoki hovlimizda shoftol daraxti bo'lardi o'shani tagiga borib mazza qilib shoftol yeyisha man uchun kayf mazza qilardimda shundan ham rohatlanardim xullas ayol kishi agar rohatlanaman desa bir anaqa sharoit bir muhit kerak emas kichkina narsadan ham xursand bo'lishni o'rganing kichkina narsa morojeniymi ma, kichkina bodiroqmi popcornmi yoki ko'chaga chiqib aylanib kelish ham siz uchun baxt bo'lishi kerak e, nima bo'lganda ham umuman baxtga erishish uchun ayol kishi fikrlashida gapirishida xatti harakatida erkinlikka kelib olishi kerak keyingi savolni eshitamiz işte assalomu alaykum nodira opa vaalaykum assalomizs intimniy munosabat haqida edi menda vaginizm bor shu sakkiz oy bo'lyapti to'yimga erim bilan нормальный qo'shil olmaymanda vaginizm bor keyin shu erim anaqa qilai o'zingda ayb qandaqa qilib qanday boshqa ayollar nima qiladi qanday yotadi <laughs> deb mana shunaqa borda <laughs> oldin umuman qo'ymasdim hozir <laughs> sal yo'qolgan baribir ham qanaqa qilib yo'qotishni bilmayapman dorilar ichyapman lekin o'sha qo'rquvlarga qarshi dorilar ichyapman rahmat savolingizga javob beraman ho'p bunaqa holat to'ydan keyin ko'p ayollarda bo'ladi buni savolini qidirish kerak ayol kishi yopilib qoladida qaysidir momentda masalan ko'pincha ayollar turmushga chiqishdan oldin yoki bolaligida anaqaga uchragan bo'lsa tahqirlash yoki bir yomon bir vaziyatlarni ko'rgan bo'lsa hatto porno kino ko'rgan bo'lsa yoki ota onasini munosabatlarini ko'rib qolgan bo'lsa yoki qanaqadir teginchonlik holatlari bo'lsa bo'ldi ayollarga mana shu narsa juda ham katta ta'sir qiladi bu muammodan chiqarish uchun bitta bunaqa efir yordam bermaydi bitta qanaqadir kurs yordam bermaydi psixolog bilan konsultatsiya oling bir marta bo'lsa ham oling mandan oling demayman lюбой psixologdan o'zizga yoqqan qalbingizga yoqqan psixologni topib shundan konsultatsiya oling man odatda onlayn ishlamayman telefon orqali ishlamayman kamdan kam holatda turkiyada amerikada xitoyda rossiya shunaqa joylarda majbur bo'lib qolgani uchun olaman lekin odatda um, viloyatdan um, yoki um, kamdan kam xullas onlayn ishlayman oldin ishlaganman lekin hozir ishla olmayapman vaqt yetmayapti lekin срочный holatlarda onlayn ishlayman kam juda yam kam ko'proq jonli ishlashni yaxshi ko'raman jonli ishlaganda uch to'rt soat mana shu mijozga qo'limdan kelgancha yordam berib jonli baribir jonli boshqacha manga yoqadi jonli ishlash keyin siz konsultatsiya olishingiz kerak psixologdan bitta qiz bilan biz olti oygacha ishladik ishonasizlarmi olti oygacha millat qozoq qozoqlarda bitta urf odat bor ekan olib qochib ketishi shu qiz ham ikki martami olib qochib ketishga harakat bo'lgan ekan va olib qochib ketishmagan o'xshamagan bu bir amallab qochib nope, ketgan qo'llaridan chiqib ketgan lekin travma bo'lib qolgan turmushga chiqqandan keyin manga er xotin kelishdi um, problema shu qo'shilolmayapmiz deb uh, shu olti oygacha qo'shilolmadi chunki blok juda ham katta ekan qo'rquvlar juda ham katta ekan olti oygacha judayam qiynalishdi va shu uh, shular um, travmalari bilan osha bloklar bilan shu vaziyatlar bilan ishladik раскопкаlar qildik hozir yaxshi homilador shu qizimiz shu uchun qizinglarni asranglar ozgina ma'lumot beringlar yangalar ham ma'lumot berishmaydi ota ona ham ma'lumot berishmaydi birinchi kecha haqida hech kim gapirmaydi judayam katta travmaga uchraydi ayollar shu uchun balki erkaklar ham shu uchun albatta bu haqida ko'proq efirlar bo'lishi kerak deb o'ylayman va bu haqida onadan boshqasi chiroyli ma'lumot bera olmaydi ko'chadagi insonlar xunuk ma'lumotlarni beradi faqat yaqin insonlargina chiroyli ma'lumotlarni taqdim etishadi keyingi savolga logoped nodira opa eshitamiz mani eshityapsizmi eshityapman Aman savolim bir rahmat savollarimizga javob berayotganingiz uchun Mana savolim shundan iboratki inti munosabatlarda erkakni rozi qilgan taqdiringizda ham mayda kamchiligingiz uchun ham katta muammo yasaydigan holatlar bo'ladigan bo'lsa buni qanday tushunish mumkin erkakni o'zidan ketib kqolganimi yo ayol tomonidan juda ham ko'p erkinliklar berilganligimi shu narsani hech tushunmay qolyapman ba'ida boyaham xuddi shunaqa savolga javob berdim erkak sal narsaga jahli chiqishi sal narsaga asabiylashisi prostо ayolni ichki holatini ko'rsatib beradi ayol ham anaqa perfeksionist ozodaparast hamma narsaga bir chekki chekki qilib qo'ysa ham erkak ko'p holatda mana shunaqa ayollardan erkak ko'proq bilasizlar kamchilik topadi hamma narsa tartibli hamma narsa uddaburon hamma narsa ozoda ayollardan erkaklar ko'proq nima qiladi kir qidiradi uh, mana bu hamma narsasi bардak dangasa uh, ishi yoqmas uh, juda bo'sh qaytangi eri uh, o'libvuboradida bunaqa ayollarni anaqa qilib qadrlab e'zozlab gap nimada deb o'ylaysizlar gap ayoldan taralayotgan energiyada energiya bu ko'zga ko'rinmaydi ba'zi ayollar bilasizlarmi besh vaqt namoz o'qiydi qur'on tilovat qiladi lekin ko'p g'iybat qiladi ichi to'la alam ichi to'la nafrat bo'lishi mumkin aytmasa ham ichi shunaqa musurga to'lib ketganki masalan qachon musorga to'ladi birinchi musorga to'lishimiz bizani shu bolaligimizdagi xotiralarni qo'yib yubormasligimiz ishlab yubormasligimiz oqibatida bo'ladi ikkinchi blok bu o'sha turmushga chiqqandan keyin ko'p ayollarda bolalikdagi bloklar sababli yana ikkinchi bloklar yuzaga keladi ya'ni tasavvur qiling poydevor yaxshi bo'lmadi uy qanaqa quriladi u ham nobop quriladi uy yaxshi bo'lmadi qaynona kelin munosabatlari bolalikdagi o'sha bloklarni ko'r kurs, oyna ko'rsatib beradigan oyna demak bolaliginglar yomon o'tganini qayna kelin munosabatlaridagi chigalliklardan ko'rishingiz mumkin keyingi muammolar boshlanadi uchinchi tom uyni tom qismiga kelganda bu farzandlar farzandlaringiz bilan ham munosabatlaringiz yaxshi emasligini bu o'sha bolaliginiz qayna kelin munosabatlari er xotin munosabatlari yomonligi уже farzandlar bilan munosabatlarni ham hatto yomonlashib izdan chiqib ketishiga sabab bo'ladi shuig uchun muammolarni hal etish kerak erkak nima uchun jahldor bo'ladi manga sani mehring mana sanga sevging yetmayapti deydi ayol kishi sevgisini qanaqa izhor qiladi nima deb o'ylaysizlar ayol kishi beshta punkt orqali erkakka umuman dunyodagi insonlarga sevgisini izhor qiladi birinchisi quchoqlash farzandingizni turmush o'rtog'igizni ko'p quchoqlash ikkinchisi maqtash voy zo'r qildingiz моло qo'ligizdan keladi voy doim shunaqa zo'r narsa olib kelasiz voy doim yaxshisiz deyish Uh, masalan jahli chiqqanda ham mana shu usulni qo'llab juda katta natijaga erishdim sizlar ham qo'llab ko'ringlar mm, ayol kishini kibri juda balandda bunga yo'l qo'ymaydi maqtashga uh, masalan sizni so'kyapti bolalarga qarashni ham bilmaysan dangasasan voy dadasi siz zo'rsizda mani mani xotin qilib yurganingizga malades endi man shunaqamanda tan olinglar bir marta yomonliginglarni bir marta siz baribir zo'rsiz deb ko'ring oже erkak g'alati bo'lib qoladi chunki u anaqani kutayotgan bo'ladida o'zi nimani qoyillatdiniz o'zi qanaqa otasiz o'ziz gaplashsangiz bo'lmaydimi kutayotgan bo'ladi a qarasa maqtalyapti aks o'zgaradi oyna o'zgaradi и erkak ham sizni maqtashni boshlaydi keyin ну to'g'ri bir oy ikki oyda bo'lmaydi lekin erkak jim bo'lishni boshlaydi dadasi bilmay qoldim deb bechorani yoqib olinglar <laughs> shuni uchun mmm, ikkinchi maqtash ayniqsa so'kong'ich erkaklarni shunaqa ko'p maqtash kerak voy tillaringizga shakare voy shunaqa shirin so'kasizki quloqlarim maza qiladi deb kinoya qilsangiz ham bo'ladi ikkinchisi uh, maqtash uchinchisi yordam berish erkakka moralniy mm, ba'zi erkaklar shunaqa ishonchi pastki adasi qilolasiz adasi man sizga ishonaman eplay olasiz degan моральный sizlarni yordaminglar kerak поддержка deydi e, uchinchisini aytdim to'rtinchisi bu vaqt o'tkazish juda ko'p ayollar vaqt o'tkazmaydi eri bilan voy bolaga qarab oliy voy qaynonamga qarab oliy voy burchatkani yuvib oliy voy oynalarni artibliy yo'q hamma ishingizni tashlab eringizni atrofida girdi kapalak bo'ling o'shanda energiya yetadi erkakga va oxirgi sovg'a berish endi sovg'a berish ayol kishi sovg'a qanaqa chiroyli ovqati bilan chiroyli bir pastellari bilan intim munosabatlari bilan yana nima berish mumkin ayol kishi chiroyli bir go'zalligi bilan ayol erkakka sovg'a berishi mumkin pulinglar ko'p bo'lsa yaxshi atrof beringlar yaxshi bir dasro'molcha olib beringlar hech bo'lmaganda erkakni xursand qilish uchun doim bir siz yaxshi ko'rgan narsani qildim voy siz yaxshi ko'rgan somsalarni qilib qo'ydim siz yaxshi ko'rgan ovqatni qilib qo'ydim deygiz erkak uchun eng katta sovg'alardan biri endi uh, oxirgi savolga javob beraman oxirgi savolni eshitamiz juda savolilar <laughs> juda yam to'g'ri <laughs> gapirdingiz <laughs> lekin ayollarimiz masalan men o'zimni ham kibrim yuqorimi deyman ba'zi payt shunaqa xatolar qilaman hozir hammasini sanab berdingiz rahmat lekin bitta gap borki qanchalik erkakdan tortilsang shunhalikenga li bu qanaqasi bu bu hozir aytyotgan gaplarga teskari gap emasmi ovozingizni eshitmadim boshqatdan aytib yuboring nima deyapsiz mani eshityapsizmi sum bolaman aha hech sizni savollaringiz he he tumasekanda bola boshqalarga ham bir imkoniyat beraylik o'chiring <laughs> bo'lmasam endi oxirgi odamni ham eshitaylik sizni savolingizga javob berdim manimcha ho'p savolingizni berishingiz mumkin sog' bo'ling sumbula lobarxon savolingizni bering oxirgi savol nodira opa assalomu alaykum vaalaykum assalom yaxshimisiz sog'lingiz yaxshimi tinchmisiz nodira opa anaqa men yaqinda xo'jayinim bilan tortishib qolganimda xo'jayinim men uxlab yotgan bo'lganman keanda ishdan kelib telefonimni titkilaganda titkilagan smslarni qiz bola bilan yozishganman ученик bilan asalim deb yozishganmanda rahmat asalim ho'p jonim deb qiz bola bilan yozishganman uni ko'rib erim yaxsh nima qilganda sen tursindeyapti jahl ho ho dadasi desam nimaga bunaqa asalim shakarim şey deb yozgansanlar deyaptida uh -huh. keyin qiz bolaga yozishganmiz avvalga uyqusirabmanda bilmayman u nomer kimligini nomer chiqqanda faqat ismi chiqmagan nomer chiqqan smsg keyin bu kim deyapti bilmayman dadasi telefon qilaylik ученик bo'lsa kerak bilasizmi faqat qiz bolalar yozadi o'g'il bola yozmaydi deganman keyin e, telefon qildik kechasi keyin o'shanda ucheniimni o'zi oldi turmushga chiqqan ucheynigim oldi keyin nariza opa men madinaman dedi o'shandan keyin ham erimga savol berdim agar madinani o'zi emas e olganda nima der edingiz desam joyiga maydalab tashlar edim unday qilar edim bunday qilar edim deb baqirib ketdilar xo' o'shanda rosa xafa bo'ldim demak shuncha yil o'n <laughs> yildan buyon ha menga ishonmas ekansiz deb rosa xafa bo'ldimda rahmat savolingizga ei topolmayapmanda nodira opa nahotki ishonmas ekan o'n yillik o'tib chiqoan ishonmas ekan degan o'y hayol tinchlik bermayapti rahmat savolingizga oxirgi savolga demak javob beraman ho'p nargizaxon o'zi erkak sizni rashk qilishi uh, mana shuncha yillar davomida endi rashk qilibdi demak sizga hozir sevgi mehr muhabbat ko'proq kerakligini turmush o'rtog'ingiz ko'rsatib bergan shu uh, uchun harakat qiling uh, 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 masalan um, erkaklar hech qachon ishonmaydi bilib qo'yinglar o'n yil yashaydimi yigirma e, yil yashaydimi siz ishonishingiz mumkin lekin erkaklar baribir ishonmaydi doim erkaklar shunaqaroq bo'ladida ularni ongi boshqacha ayollarda fahm bor farosat bor boshqacha ayollar bilasizlar erkakdan besh yil orqada besh yil oldinda ko'proq то besh yil oldinroq ongi rivojlanadi e, erkaklarni ishontirish ham yo'ldan anaqa qilish ham rosa ham osonda masalan sizni tasavvur qiling qaynangiz aytsada e nargizani kimdir bilan ko'rib qoldim desa erkak de. ishonadi hech qanaqa bir fakt manu, dalil isbotsiz ishonadida ko'p erkaklar shunaqa fikrlaydi chunki nima boshidan beri aytyapman bizada erkaklarni o'ziga ishongan o'zini fikri bor qilib tarbiyalanmaydi ko'proq qo'l qilib robot qilib tarbiyalanadi xullas aytmoqchimanki siz xafa bo'lmang bu vaziyatdan unutib yuboring kerak emas shu vaziyat просто sizni e, erka tomonidan e, mehr yetmayotganini ko'rsatib berdi eringizni er, ko'proq man rashk qilishni o'ziz qalbingizdan ham xohlayotganingizni ko'rsatib berdi e, no, qaydangi xursand bo'lsangiz bo'ladi chunki I, dayus erkakdan o'zi asrasin xotinni rashk qilmaydigan bozorga qo'yib qo'ygan har xil erkaklar bilan munosabatda bo'lsa ham indamaydigan pul topib kelsang bo'ldi deydigan erkakdan ming marta sizni pacholab tashlasa ham mana shunaqa rashk qiladigan bir so'zli erkak afzal deb o'ylayman shunng uchun buyog'iga eringiz bilan munosabatlaringizni yaxshilash ustida ishlang eng yaxshi ayol qaysi ayol bilasizmi eng yaxshi ayol erini kechirgan ayol eng yaxshi ayol eri bilan raqobatlashmaydigan ayol ya'ni a, pul bermadingizmi ma? qarab turing oyligim chiqsin ko'rsataman sizga pul bermadingizmi ma? onamdan so'rayman deyish ana bu raqobatga kiradi siz divan olib bermadingizmi ma? ma man o'zim olib olaman deyish raqobatga kiradi siz mana shunaqa anaqa oldingizmi ma? en man bundan ham zo'rini olaman hali ko'rasiz deyish bu raqobatga kiradi demak kechirmaslik raqobat va mana bu kibrli ayollar erini o'stirmaydi erini er qilmaydi shuning so, uchun kibringlarni sindiringlar kibrni qanaqa sindirishni biza yaqinda erkak qalbiga yo'l degan kurs boshlayapmiz mana shu kursda inshaalloh ko'p narsalarni o'rgataman kegil mashqlari intim pozalar um, erkakdan pul olish san'ati degan darslarimiz bor uh, raqslar um, ayol o'zini tanasi bilan tanishuv uh, jinsiy organlarni yaxshi ko'rishi ayol kishi jinsiy um, organlarini ayol kishi bilishi ko'pchilik ayollar temaydi ham qaramaydi ham o'zini um, tanasini bilmagan ayollar ko'p e, mana shu o'zimiz bilan ko'proq tanishamiz qalbimizni ochamiz va erkakni kechirib kibrimizni sindirib e, intim munosabatlarni lazzat e, bosqichiga ko'tarishga xizmat qilamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar inshaalloh keyingi efirlarimizni ham tez orada qilamiz chunki sizlardan savollar juda yam ko'p va hammasiga javob berish juda yam emas inshaalloh sizlar bilan seshanba chorshanbalarga yana bir shunaqa chiroyli efirlarni tashkillashtiramiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar sizlar bilan psixolog nodira g'ofurova bo'ldi